Aziz yurtdoshlar, ko'p yillik ish faoliyatiga ega Shukrona Trans firmasi Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridan Toshkentga hamda Qozog'iston chegarasiga chiqib kelish uchun Sprinter va yengil avtomobillar xizmatini taklif qiladi. Bizning avtomobillar yangi hamda malakali haydovchilar xizmat ko'rsatadi. Operatorlarimiz Shukrona va Rustam sizlarga sifatli xizmat ko'rsatishga tayyordir. Agarda siz bu rolikni UzBaAvto kanalida ko'rib qo'ng'iroq qilayotganingizni aytsangiz, sizlarga 10% chegirma qilib berishadi. Yo'lingiz bexatar bo'lsin. Tanlovda adashmang. Yil 2015. Prodegi qancha? Prodeg 0 da tashdi. 0 da. 50 rasmida. Qancha so'rasiz? 8.5 so'rayman. Nechta pul qilishdi? Matiz. Yili 2014-2016. Prodeg 13.5 ming. Narxi 6 ming. Hola sí, sí, hola. Matiz 2014-2016. Probeg 1800. Qancha olgan narx? Ha? Qancha sotilyapti? 5.5. 5.5 ha? Matiz 2014-2016 Probeg 2600. Probeg 26 ming ekan. Okey, bu qancha narx? Yo'q, narx 5. Matiz 2012 Probeg 25 ming. Narxi 5.5. Shunaqa. Real 2013. Narx 6800. Probeg qancha? 130 ming. 2011. Probeg qancha? 230. 230. Qancha so'rayapsiz? 5300. 5300 ha? Yil 2016. Probeg qancha oki? Ha? Probeg 5. Mana ma'lum oldim. Yo'q. Yil 16 dekabr. Telefon bo'lmaydi. Narxi 9 ming. Buna ramzi zo'r,
bor. Yili necha o'kay? 14. 14 ha. Pravek qancha? 36000. Qancha so'rasiz? 6800 so'radim. 6800. Ikki narxi 6700. Lekin 5 narxi 5800. Burada 227.000. Yıllık 2.000 var. Burada 12.500. Narkı 11.500. Kimi on tor. Probegi qancha? Probegi 30000. 30000. Qancha so'rasiz? Narxi. Narxi 18000. 18000. Qiyoni cha. Probeg qancha probeg? Probeg 7000. 7000. Bu qancha sotiladi? 106000. 106000. Probek 17000. Qanchaga sotiladi? Ah, qancha sotiladi? Sotildi? Sotiladi. 13000. Lik 2015, probeg 58000. Qanchaga sotasiz? Qanchaga sotasiz? 13000. 13000. Sonki narxi 2100. Narxi 85, narxi
2007 narxi 3.5 ming. Yillik 2017 Pravek 40 km. Narxi 8700. Agarda bugungi roligimiz sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va o'z fikringizni kommentariyda yozib qoldiring. Qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling.